Bizni kutgan kun keldi. 1, 2, 3. Bismillah, 1 million, qaranglar. Shunaqangi chiroyli bo'ladimi, akalar? Ochiq gap, xursandman. Endi qaranglar, men подписчик larimni xursand qilish uchun qo'limda 1 million so'mlik vaucher. Sizlarga shundoq beraman. Просто layk bosib qo'yinglar, kommentariyada tabriklarni aytib qo'ysanglar, xursand bo'lgan bo'lardim. Layk orqali 24 soat ichida 1 millionlik vaucherni olib ketsangiz bo'ladi. Xullas, akalar, endi xalq ham xursand bo'lsin, qaranglar. Полировка keramika 450 dollar, 300 dollar qilib beramiz, профессиональный. Endi тонировка Vitsinga круговой 120 dollar. Sizlarga 60 dollar qilib beramiz круговой. Vitsin poliuretan plyonкasi 210 mikronligi 250 dollarda, kapotga 170 dollar. Просто kelish kerak Vitsinga, bo'ldi. Ha, qaranglar. Mehr ko'zda, dil xirali bo'lmasa, 1 million вообще boshqacha. Joninglar sog' bo'lsin.